Ona, mehribon ona, sizga o'xshamadi qizingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, ayting, nima istar ko'nglingiz? Nima yegiz kelyapti, ona? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting barini. Poyingizga sochay borimni. Nima yegiz kelyapti, ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. E, bo'ldi, pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma o'z qadrini bilyapti, ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demang-da. Axir topib keldingiz-ku bizlar yeganda. Eh, bu hayot shunday ekan-da. O'ylab emas, o'ylab emas, o'ynab yeng siz ham. Sal gerdaying. Bolam topib kelibdi deng siz ham. Bizsiz luqma totmadingiz lek. Yog'li oshlar yedik sizsiz ham. Eh, onam-a, onam-a, onam. 1-2 so'm oshirganim bor. Yuring, ketdik, boramiz bozor. Imkonim bor. Ayting bemalol. Nima kiygiz kelyapti, ona? E, yo'q deysiz. Bolam, qo'y deysiz. O'zing yeb ham o'zing to'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz. Men qolib hatto bolamni deysiz-a. Bolaman-da, hali ham bola. Qarshimdagi munis azizam. Maylimi sizga bir gapimni aytsam? Negadir zo'r yozolmayapman. Zo'r she'rlarni aytolmayapman. Menga nima bo'lyapti, ona? Ko'p yig'lagim kelyapti, ona. Shu yo'sinda kunlar o'tyapti. Dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarni yopdim. Yana qaytib